Qilaman degan aka ukalarga Surxondaryo Denovda o'sha semental sigirimiz sotiladi. Mana yuvoshgina. Mana o'g'il bola sog'sa ham indamay turibdi. Qiz bola sog'sa вообще indamaydi. Bo'ylari 1,70 chiqadi. 25 litr sutga garantiya. Bolasi oldida o'ynoqlab mingga qo'yib beribdi. Mana sigirni holati mana ideal. Baklarini ham olamiz. To'rtta so'skasi ham ishlaydi. Uchta so'skasi ishlamay, bittasi ishlamay qolmagan emas. To'rtalasi ham ishlaydi. Sog'ib ko'rib, keyin pul bersa ham bo'ladi. 25 litr sutga garantiya. Mana bolasi sementalni asali mana. Bolasi urg'ochi, 1 oylik buzoqcha. Bolasi o'zi jaydarim oldi, 1 yashar bu jasadda yeb turibdi. Oq kiprik, mana oq bosh. Qiziqqan aka ukalar 93lik kodi bilan 549 549 84 82. 84 82 raqamlariga bemalol aloqaga chiqishi mumkin. Yeb ichishlari sog'lom, yuvoshgina tepmaydi, karatis emas. Qiziqqan aka ukalar, uyga mol qilaman degan aka ukalarga bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Mana molni holati mana ideal turibdi. Jiyan bir yana suv sog'ib ko'rsat uka akangga. Mana. Oshish bo'lsin mana. Tepmaydi, yuvoshgina. Молодец.